to'xta urush. Yer yuzin qopladi. Nafsu adovat. Qachon yo'q bo'lasan? La'nat urush. Davrada bo'ng urar. Quruq siyosat. Kun sayin buzilar. Chiroyli turmush. Ne uchun oddiy xalq ko'rmoqda jabr? Muslimlar qonidan ko'chalar albon. Bardoshlay yashaymiz. Shiyordir sabr. Urushdan manfaatdor insonmas hayvon. Farzandin dog'ida yonganlar qancha? Ortib borayapti yetimlar soni. Qaydan tug'ilyapti vahshiylik buncha? Nahot arzon bo'ldi insonning joni. Rabbim, bizni kechir. Asr olmayapmiz. Nobud bo'layotgan jonlarni. Insonmiz. Lek inson bo'lolmayapmiz. O'zing asra Rabbim. Bola jonlarni. Ko'ryapmiz. Eshitamiz. Gapiramiz faqat. Amalda bajara olyapmizmi? Yo'q. Yig'lab vahshiylarga o'qiymiz la'nat. Lekin to'xtamaydi. Chiqqan qonli o'q. Dunyo jim. Birlashmas yovuzga qarshi. Birlashing bolalar uchun iltimos. Mit farishtalar hayotning naqshi. Zolimdan ertamiz qilaylik xolos. Boqing. Mo'ltiragan ko'zlarga boqing. Mehr axtarmoqda. Yurakda qo'rquv. Bir onda ayrilib ota-onadan. Ko'z yoshlari to'xtamay oqmoqda dudu. To'xta urush. To'xta. La'nat urush. Marazlari qo'lida bo'lding qo'g'irchoq. Dunyoni bulg'ashdan topishar huzur. Shoqollarga zamin. Bo'ldi o'yinchoq. To'xta urush. La'nat urush. Noming uchib ketsin yerning yuzidan. Bironta bolakay mittivoylarning qonli yosh sizmasin nurli ko'zdan. Yo'qol urush. Nomiyang uchsin.
Rabbim asra özing bola jonlarni insof bergan Rabbim, vahshiy qalblarga.